Yigitni yuragidan urding. Ortingdan qarab qoldi. Qo'ysangchi, hayot faqat sevgidan iborat emas-ku. Odamgarchilik degan narsalar ham bor. Bugun tug'ilgan kuni ekan. Shunga unga xizmat qilganimga xursand bo'ldi. O'zingni qanaqa qilib bunaqa tabiiy tutasan? Man o'zim yoqtirmagan odamga hech qachon bunaqa muomala qilolmayman. Sezdirib qo'yaman. Aslida shunaqa bo'lsam kerak. Birinchi ko'rgan odamimni ham yaxshiyam, yomonam deb bahola olmayman. Quruvching kassaga ketyapti. Ish qilib puli yetarmikin? Yetadi. Puliga yarasha ovqat buyurtma qilganmiz. Рву на куски, сердце я в хлам. Бед уже нет, весь мир пополам. Нам на двоих создали рай. Будем вдвоем навеки, ты знай. Не Ye, hormasinlar. Do'stim, Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Kel. Ha, qalay? Zo'r o'ynamanmi rolni? Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqiy quruvchi ustalarga o'xshabsan. Xullas, xodimlaring sinovdan o'tdi. Ichida bitta bo'lsa ham odamgarchilikni saqlab qolgan xushmuomalaligi bor ekan. Ishchilarim muomalasidan shikoyat qilishganda uncha ishonmagan. Menga qara. Ofitsiant qiz uchun o'ylab qo'ygan biron rejang bor a? O'zim ishongan ish boshqaruvchim ishdan ketayotgan. O'rniga mana bu senga xizmat qilgan qiz tayyorlan. Ты для меня, как нежный цветок. Yordam kerak emasmi mabodo? Sumkam. Я смог тебя потерять, И? души не узнать. Sizni Bering. qayerdadir ko'rgandim, a? Не покидай, A, esladim. знай, что если Tug'ilgan kun egasi. проклятый рай. Restoranda sizga xizmat qilgandim, a? Ha. Hech qanday foizlarsiz bepul xizmat ko'rsatgansiz. Qoyil. E'tibor berganingizni qarang. Odatda bizni qatlamidagilar o'zlariga kelgan hisob varaqalariga juda ham jiddiy qarashadi. Hatto u restoran bo'lsa ham. Yaxshi odat ekan.